o'zim olib ketayman. Odam juda ham ko'p. Kichkintoylar bu yerga. Bu yerga, o'mana ichkariga. Ha, bular bo'ldi. Kelinglar bu yerga. Bu yerga, bu yerga ey qiz. Boring kirgizman bilan. Odam juda ham ko'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysan? Bugun kimni tug'ilgan kuni? Sizmi? Ye, tabriklaymiz. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Pitsa yedinglarmi? Qalay mazasi? Mazza qilib yedinglarmi? Hammasi yaxshimi, kamchiliklar yo'qmi? Tabriklaymiz, salomat bo'linglar. Juda ham ko'p pitsa, juda ham mazali, tug'ilgan kun ham juda ham ko'p. Atmosfera prosta super.